Yaxshi ma'lumki, yurtimizda fuqarolar avtomobillari uchun davlat raqamlarini olishda o'z xohish va qiziqishlaridan kelib chiqib belgilarni tanlash imkoniyatiga egalar. Buning uchun jismoniy yoki yuridik shaxslar avtotransport vositalarini ro'yxatdan o'tkazib, davlat raqamini olishda oshirilgan to'lov stavkalari bo'yicha auksionda maxsus sayt orqali ishtirok etishlari kerak bo'ladi. Ammo yaratilgan bunday imkoniyatlar borligiga qaramay, ayrim shaxslar tomonidan o'z istaklarini qondirish uchun noqonuniy yo'llarni tanlab, avtomobil davlat raqamlarini soxtalashtirish holatlari uchrab turibdi. Misol uchun 1989-yil Toshkent shahrida tug'ilgan shaxs o'zining qora rangli Gentra rusumli avtomashinasiga 01336 UZB qalbaki raqamini o'rnatib, foydalanib kelgan. Fuqaro ushbu soxta raqamlarni Rossiya Federatsiyasidagi firmalarning biridan buyurtma asosida sotib olgan. Bundan tashqari, fuqaro javobgarlikdan qochish maqsadida yo'l patrul xizmati inspektorlariga tegishli davlat idorasi tomonidan tasdiqlangan UZB davlat raqamidan foydalanish to'g'risidagi soxta hujjatni taqdim etgan. Tekshiruv jarayonida aniqlanishicha, ushbu hujjatni fuqaro o'zi soxtalashtirib, rangli printerda chop etgan. Bu nomerni yasatishimdan maqsad shu nomerga bo'lgan havas, shuni taqib yurish havasida qildirganman. Hech qanaqa bir jinoiy yoki bir qabih yoki razil ishlar bilan bu narsa bog'liq emas. Keyin yurish-turish qoidalari, ya'ni reglament yasadim uyda kompyuterimda. Shu arzimagan qanaqadir shu qoy havas orqasidan hozir mana jazosini to'xtatamiz. Degan ishimdan pushaymonman. Kechirishingizdan so'rayman. Chilonzor tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlari tomonidan olib borilgan o'rganish ishlari davomida fuqaro yana bir nechta qalbaki raqamlarni yashirib qo'yganligi aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 228-moddasi 3-qism bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, unga nisbatan qamoqqa olish tarzida ehtiyot chorasi tanlangan. Toshkent shahar jinoyat ishlari bo'yicha Chilonzor tuman sudida bo'lib o'tgan majlisda ayblanuvchi shaxsga nisbatan sud hukmi e'lon qilindi. Unga ko'ra, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 228-moddasi 1-qismi va 228-moddasi 3-qismida nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybli deb topilib, 2 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi.